Sadoqat bog'ida ungan chechaklar, yulduzlar yuzidan tomgan ertaklar, buloqlar ko'zida kulgan tilaklar. Jannat farishtasi emasmi ayol? Bog'larga bahorni yetaklab kelgan, farzandi qoshida oy bo'lib to'lgan, ilk aytgan qo'shig'i allalar bo'lgan. Jonimiz rishtasi emasmi ayol? Farishta ayol. Hey, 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 hey. Farishta ayol.